Uyda yolg'izmisan? Yolg'izlik insonni quritadi. Motivatsiyani nerdan olasan? Opangni yeridan olaman. Ota onang qayerda? Ota-ona qalbda bo'ladi, u suytoy bo'ladi. Pullar nerda turibdi? Pulni nerdaligini bilmayman, pul mani nerdaligimni biladi. Pul baxt olib keladimi? Pulni to'g'ri taqsimlash baxt olib keladi. 7 karra 8. Keyingisi. Yosh bola ekansan, a? Lekin meniki katta. Orzularim. Ey amaki, to'g'rimi hozir shu ishinglar? Birovni pulini o'g'irlab bolalaringga harom luqma yedirasizlarmi? Nos ishlatish kerak. Nos chakish kerak deydimi? Nima deydi? To'g'ri gapi. Nima qilish kerak deyapti. Ana огородda o't to'lib yotibdi. Shuni yulinglar, men sizlarga naqd sanab beraman. Давай. Ichasoqlaradi, bilmaysan. Tursunboy aka, uyda hech kim yo'qmi? Ya uyda hech kim yo'q. Sen kasha ichyapsanmi, onangni yemayapsanmi? Bular kim? Ha, bular madikorlar ishlagani kelgan. Ishlanglar-da, sal toza-toza qilinglar. Ishlatacak buni janob kirib. Ishlatacak menimcha pes yuyacak. No, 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 no. Noto'g'ri tushunmanglar. Qo'shnim bu nonga kelgandi. Tursunboy aka, rahmat. Mayli, och bo'lsin. Sani opang no deydi. Men erkak. Ot butini yig'ishdi, pullar qayerda? Pul nerda? Yalla guruhida chiqqanmisiz siz? Tursunboy aka, siz menga non beruvdingiz-ku. Men sizga lala ko'p keldim. Odamdan yaxshilik yaxshilikka qaytadi. Bo'pti, rahmat. O'sha yoqqa tashlab ket. Lala zo'rda, namlikni saqlaydi, allergiya chaqiradi. Pul nerda pul? Dada. Dedang emasman men sening. Oyi. Yo'qoli. To'g'risini aytsam, dadam bilan oyim meni tashlab ketishgan. Yetimxonaga. O'shandan beri ularning yuzini ko'rmaganman. Shunga sizni dada, sizni oyi desam bo'ladimi? Bo'ladi. Dada, Ha, bolam. oyi, Yo'q, yo'q. Ayt yetimasa. ayting oyi, Labi bolam. Sut ichaman. Bormi senda shu? Sut deyapti bu garang. Sut manda nima qiladi? Ha, ishlataman. No, ishlatasan endi. Ey, zaharni qo'shyapman, bolani o'ldiramiz, pulni olamiz, ketamiz, bo'ldi. Ova, shunday. Olib ketdik, давай. Ma bolajon, suting tayyor. E, men mol sutini ichmayman. Ya onangni sutini ichasanmi? Ha, ichaman. Ey bolajon, bitta ichib ko'r, shunaqa shirin mazasi, voy voy voy, uni qara. E, na o'ldi? E, opang o'ldi. O'ldi opang. Ey opangni